Assalomu alaykum, assalomu alaykum onlayn reklama agentligining YouTube'dagi kanali a'zolari. Bugun 21-sentyabr sizlar uchun yangi bo'sh ish o'rinlarini tayyorladik. Kanalimizga podpisatsiya va like tugmalarini bosib, qo'llab-quvvatlab yuborasizlar degan umiddamiz. Qani boshladik. Yangi bo'sh ish o'rinlari bilan tanishamiz. Toshkentda ish bor. Kommentariyalarda tikuvchilik sexlaridan ham bo'sh ish o'rinlarini chiqaring deb yozganlar uchun mana ish. Toshkent shahri Yakkasaroy tumanidagi tikuvchilik sexiga tikuvchilarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi qilingan ishiga qarab 3 million so'mdan kam bo'lmaydi. Bizda barcha sharoitlar mavjud. Murojaat uchun telefon 99 890 543 85 79. Manzil Toshkent shahri Yakkasaroy tumani Askiya bozori yonida joylashgan. Omborxonaga ishchi xotin-qizlarni va yigitlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 1 million 800 ming so'm. Ish vaqti soat 8:00 dan 19:00 gacha. Tushlik bizning hisobimizdan beriladi. Murojaat uchun telefon 99 893 640 88 33. Manzil Toshkent shahri Chilonzor tumani Chorbog' ko'chasi 14-uy. Kandalot sexiga chakkon ozoda xotin-qizlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 1 million 500 ming so'm. Uzoqdan kelganlar yotoqxona bilan ta'minlanadi. 3 mahal issiq ovqat bizning hisobimizdan beriladi. Murojaat uchun telefon 99 890 979 35 22. Manzil Toshkent shahar Chilonzor tumani. Shirinlik ishlab chiqarish sexiga malakali chakkon ishchi xotin-qizlarni va kafega malakali ofitsiant qizlarni ishga taklif qilamiz. Kunlik maoshi 35 ming so'mdan 40 ming so'mgacha. Ish vaqti soat 8:30 dan 19:30 gacha. Murojaat uchun telefonlar 99 891 434 05 55 99 891 918 05 55. Manzil Urganch shahar Mo'ljal Gidro kollej ro'parasida joylashgan. Bonus Sales distributorlik firmasi o'z ish faoliyatini kengaytirishi munosabati bilan yangi ochilgan ish o'rinlariga quyidagi yo'nalishlarda ishga taklif qiladi. O'z avtomashinasiga ega yigit va qizlarni viloyat bo'ylab savdo agenti lavozimiga, qizlarni Urganch shahar hududiga savdo agenti lavozimiga, kompyuterda to'liq ishlay oladigan qizlarni operator lavozimlariga ishga taklif qiladi. Tajribaga ega bo'lmagan xodimlarni o'qitamiz. Vaqtincha ish izlayotganlar iltimos bezovta qilmanglar. Murojaat uchun telefonlar 99 890 579 0201, 99 890 737 40 50. Soat 9:00 dan 18:00 gacha murojaat qilishingiz mumkin. Urganch shahridagi pishiriq sexiga malakali ishchi qizlarni hamda o'z avtomashinasiga ega yigitlarni ishga taklif qilamiz. Ish vaqti soat 9:00 dan 19:00 gacha. Murojaat uchun telefonlar 99 893 092 1191, 99 893 759 1191. Soat 8:00 dan 21:00 gacha murojaat qilishingiz mumkin. Mo'ljal Urganch shahri
bowling yonida joylashgan. Ustalarga ish bor. G'isht teruvchi, beton quyuvchi va suvoqchilarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi kelishilgan holda bo'ladi. Murojaat uchun telefonlar 99 899 759 7409, 99 898 577 33 66, 99 893 240 55 51. Manzil Urganch tumani. Toshkent noni ishlab chiqarish sexiga yordamchilikka 20 yoshdan 35 yoshgacha bo'lgan xotin-qizlarni ishga taklif qilamiz. Ish vaqti soat 7:00 dan 17:00 gacha. Kunlik maoshi kelishilgan holda bo'ladi. Shu sohada ishlab ko'rgan bo'lsa, ishga kirishda ustunlik bo'ladi. Ishni bilmasa, o'zimiz o'rgatamiz. Murojaat uchun telefon 99 897 750 23 24. Manzil Urganch shahar O'zbekiston mehmonxonasi yonida joylashgan. Baby Boss bog'chasiga malakali avval ishlab ko'rgan oshpaz va yordamchi tarbiyachi ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi kelishilgan holda bo'ladi. Ish vaqti soat 8:30 dan 17:00 gacha. Murojaat uchun telefonlar 99 899 944 85 55, 99 890 725 85 55. Manzil Urganch shahri markaziy dehqon bozori yonida joylashgan. Urganch shahar, Shovot tumani, Bog'ot tumani, Xonqa tumani va Qo'shko'pir tumanlari bo'yicha, shuningdek, Mang'it, To'rtko'l, Beruniy va 50qala tumanlari uchun Avantika Medic Farm kompaniyasi tibbiyot bilimiga ega yigit-qizlarni ishga taklif qiladi. Oylik suhbatdan keyin belgilanadi. Ish vaqti soat 9:00 dan 17:30 gacha. Dam olish kuni yakshanba. Biz sizga nima beramiz? Malaka oshirish, shaxsiy o'sish, ichki o'quv tizimi, lavozim ko'tarilishi, mehnat shartnomasi. Talabimiz 20 yoshdan 35 yoshgacha bo'lishi lozim. Oliy yoki o'rta maxsus tibbiy bilimga ega farmatsevt yoki vrach. Halol, kirishimli, chaqqon mas'uliyatli bo'lishi lozim. Ma'lumotlaringizni Telegram raqamimizga yuboring. Murojaat uchun telefon 99 890 939 2239. Urganch shahrida joylashgan kafega somsa, fetchi tayyorlay oladigan oshpazlarni va malakali chaqqon ofitsiantlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 1 million 200 ming so'mdan 1 million 500 ming so'mgacha. Murojaat uchun telefon 99 893 744 8505. Manzil Urganch markaziy dehqon bozori. Urganch shahri Sanjar to'yxonasi yonida joylashgan baliqxonaga malakali ofitsiant yigit-qizlarni, idish-tovoq yuvuvchilarni va baliq tozalovchilarni ishga taklif qilamiz. Murojaat uchun telefonlar 99 894 231 9070, 99 897 515 1374. Hurmatli kanalimiz a'zolari,
Bugünge tayyorlagan yangi bo'sh ish o'rinlarimiz shulardan iborat edi. Bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Sizning qo'llab-quvvatlashingiz bizga motivatsiya beradi. Bu chiqarayotgan bo'sh ish o'rinlarimizni ishsiz yurgan opa-uka, aka-singillarimizga ham tarqating. Shuningdek, sizga qaysi viloyatdan yoki tumanlardan bo'sh ish o'rinlari kerak bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Biz siz aytgan viloyat yoki tumanlardan bo'sh ish o'rinlarini chiqarishga harakat qilamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, sog'-salomat bo'ling.